Assalomu alaykum yulduzli dunyo kanaliga xush kelibsiz. Agar bizning kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Java taxallusi bilan tanilgan Javohir Abduxaliqov 1999-yili Jizzax viloyatida tug'ilgan. Dunyo seni tog'angmas qo'shig'i muallifi Java niqobda yurishining sababini aytdi. Xonanda bu piar yoki imij emasligini ta'kidladi. Xonandaning so'zlariga ko'ra, bu piar yoki imij emas. Uning o'ziga yarasha sababi bor, biroq Java bu sirni hozircha oshkor qila olmaydi. Javohir Abduxaliqovning ta'kidlashicha, hozir nega niqobda yurishini aytmasligini ham sababi bor. Xonanda buni o'yin qarolik yoki qiziquvchanlikdan qilmaydi. Bu sog'liqqa ham bog'liq. Bu piar ham niqob ham imij ham emas. Buning o'ziga yarasha sababi bor, lekin uni ayta olmayman. Uni aytish men uchun qiyin. Balki vaqtlar kelib bilishingiz mumkin, hozir ayta olmayman. Bu qiyin. Hozir ayta olmasligimning ham sababi bor. Bu o'yin qarolik yoki qiziquvchanlik qilingan narsa emas. Bu sog'liqqa ham bog'liq, deydi u. Javaning san'atga kirib kelishi 2022-yil may oyidan boshlangan. Uning hozirgacha 4 ta qo'shig'i mavjud.